Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hurmatli musulmon birodarlarim, Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin. Amin ya robbil alamin va robbimizga hamd va sanolar bo'lsin. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Bugungi mening mavzuim nammamlar to'g'risi. Nammamlar kim? Sizlarga aytib beraman. Va nima uchun shu mavzuni sizlarga chiqarganimni sizlarga aytib beraman. Xulosa chiqarishga shoshilmang. Keyin o'zingiz xulosa chiqarib oling. Hozirgi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda Abdulla domlani yana fitnani ichiga qo'yishdi. O'sha kishi o'zi yaqinda fitnadan chiqqan edilar. Yana fitnani ichida qoldi. U kishini boshiga tushgan narsa meni boshimga tushgan. Men u kishini tushunaman. Men u kishini tanimasam ham, lekin Alloh u kishidan rozi bo'lsin, da'vatlarini davomli qilsin. Alhamdulillah. Ana endi musulmon birodarlarim, mavzuni boshladik. Bismillah, ala barakatillah. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bundan 1400 yil oldin bizga chiroyli hadis aytib ketdilar. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam la yadkhulul janna namam. Sahih hadis. Payg'ambarimiz aytdilarki sallallohu alayhi va sallam jannatga kirmaydi namamlar. Namam kim? Namamlar o'rtaga sovuq chiruvchilar. Jannatga kirmaydilar. Yalon gapni yetkazirishlik, yaxshi insonni yomonlashlik, o'rtaga sovuq chirishlik bu namamchilar bo'ladi. Yaqinda men o'zimni kanalimga Saudi Arabistoni qiroli Malik Salmanni Xodimul Haramayn sharafiyinda mavzu qilib chiqarganimga 500 dan ortiq insonlar meni kofirga chiqarishdi. Kofir bo'ling, murtad bo'ling, najosat bo'ling, xoinsan, ularga paxta qo'yuvchilardansan, islomni qabul qilgan kofirsan deyishdi. Shu sababdan men shu ta'liqni kommentariyani berkitib qo'ydim. Alloh hidoyat qilsin. Bitta insonni kofir deyishi o'zi bu bir xatarlik. Bilaman. Sizlar qaysi dalilni keltirishlaydi. Lekin har bitta mavzumda men aytganman davomi bor deb. Odamlar shoshilib xulosa chiqarishdi, meni kofirga chiqarishdi. Bu bir. Ash-Shayx Muhammad Sodiq Samarqandini maqtab chiqqanimga, shu kishi shunaqa ismga loyiq va sizlarni qabrga da'vat qilmaydi deganimga, odamlar mana shu mavzumda namamlik qilishdi. Hozir namamlik qanday? Telefon telefonga o'tkazishlik, WhatsAppdan WhatsAppga, Viberdan Viberga, Imodan Imoga jo'natishlik qanday? Mana jazira admini Baxtiyor mana bu sheyxni maqtab chiqdi deb namamlik qilishdi. 20 yil aka uka bo'lgan birodarimni o'rtasiga sovuq chirishdi. Namamchilar, Allohdan qo'rqinglar. Nima foyda ko'rdilaring? Men bilan yaxshi bo'lgan birodarimni o'rtasiga sovuq tushirdilar. Mana shu hadis xos sizlarga kelgan. Mana shu hadisdagi namamchilardan bo'lib qolmaysiz. Tavba qiling, istig'for qiling. Ko'rdilaringmi? O'shaning uchun musulmon birodarim, domlalarni qadriga yetinglar. Men arablarni boshqa zabonlarni fitnasidan qo'rqmayman. O'zimizda ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi bir xil o'zbek zabonlarida fitnasdan qo'rqaman. O'zi biz fitna zamonidamiz. Xotinlarda fitnasi, erkaklarda fitnasi, subhanalloh, fitna zamonidamiz. O'shaning uchun musulmon birodarlarim yana chiqolmaylar, ha bu o'shalardan ekan deb. Kimdir meni kanalimdagi mavzularni ko'rib o'ziga foyda ko'rgandir. Jazakumulloh xayrin. Alloh sizlarga chiroyli jazolardan bersin. Amin ya robbil alamin. Kimdir Ixlos TV'dan, fatvolaridan foyda ko'rib, mavzularini eshitib foyda ko'rgan. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Kimlar yaxshi ko'rgan domlalaringdan. Mani shunday birodarlarim borki,
Abdullo domlani yaxshi ko'radi. Qachon yo'l ochilsa borib Abdullo domlani borib ko'ramiz deydi. Subhanalloh. Bir xillar mana shu fitna qildi, o'rtaga sovuq tushirdilaring. Bunaqa bo'lmaylar musulmon birodarlarim. Qaysi domla qanaqa da'vat qildi, qaysi domla qanaqada, qaysi aqidada uni Alloh hisob-kitob qiladi. Va har bitta inson xato qilguvchi. Va men ham ko'p mavzularimda xato qilganman, faqat Alloh xato qilmaydi. Har bitta inson xato qilguvchi musulmon birodarlarim. Xulosa chiqarmanglar, kofirga chiqarmanglar, g'ibat qilmanglar, nammamchilardan bo'lmanglar. Men har bitta musulmon birodarimga yaxshilik so'rayman Allohdan. Alloh taolo sizlarni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Va sog' salomat turinglar. Hammamizni Alloh taolo jannatga kirgizsin. Jahannamni bizga harom qilsin. Amin ya robbil alamin. Inshaalloh videolarim yana davomli bo'lsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos musulmon birodarlarimga assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah.